Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Mamlakatimizda har bitta yoshni qiynab kelayotgan muammolarni o'rganish hamda ularni joyida hal qilish borasida o'tkazilib kelinayotgan hokim va yoshlar uchrashuvining o'rni beqiyos. Jamiyatda yoshlarning ijtimoiy siyosiy faolligini yanada oshirish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlab, erishgan yutuqlari orqali rag'batlantirib borish, ularni yanada ildamlik bilan harakat qilishga, yuqori cho'qqilarni zabt etishga undaydi. Ushbu jihatlar e'tiborga olinib, To'rtyo'l tumanida hokim va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuman kengashi tomonidan tabiat qo'ynida tashkil qilingan davra suhbatida tuman hokimi, tegishli idora va tashkilot rahbarlari, erta egalari bo'lgan yoshlar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Uchrashuvni ochib berish uchun so'zga chiqqan tuman hokimi yoshlarning bir qator, xususan fan, madaniyat, sport, san'at sohalarida erishgan yuqori natijalarini sanab o'tdi. Yoshlarimizning qo'lga kiritayotgan yutuqlari 5 ta muhim tashabbus doirasida amalga oshirilgan ishlar natijasidir deya qo'shimcha qildi tuman hokimi Rustam Shomurotov. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz 57 ming nafardan ortiq. 72.140 nafar ayollarımız istiqamat qıladı. Günü keçə muhtarəm yurtbaşımız video selektor yığılışını ötkızdı. Yığılışda məmləkətimizdə xizmət körsətəş və servis sahəsindəki bir qatar kəndçiliklər boyunca toxtalıb etdilər. Mənə biz şu gün geçə qışlaq xocalığı buladımı, sanat buladımı, işləb çıxarış buladımı, həmmə sahədə etibar qaratıb en şu xizmət köşətiş, servis sahəsini sən çətdə qaldıb qoyanmış. Yutuqlar bilan bir qatorda kamchiliklarga ham alohida to'xtalib o'tildi. Voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etiladigan huquqbuzarliklar, jinoyatlarga chek qo'yish muhim masala ekanligi ta'kidlandi. Haftaning har payshanba profilaktika kuni munosabati bilan bu ishlarni uyushqoqlik bilan tashkil qilish, reyd tadbirlarini o'tkazish, bunda fidokor yoshlar patrul guruhlarining ahamiyati haqida so'z yuritildi. Shundan so'ng Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Go'zal Otajonova, Yosh kitobxona respublika tanlovining g'olibi Shahzoda Karimboyeva, yosh tadbirkor Temal Zaripov, mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Temur Zaripovlar so'zga chiqib, yosh avlod vakillariga yaratilgan sharoitlar, imkoniyatlarning ochiq eshiklari haqida o'zlarining fikr-mulohazalarini bildirdilar. Bugun hokim va yoshlar uchrashuvi aynan 30-iyun yoshlar kuniga bag'ishlanib bo'lib o'tmoqda. Bunda hokimimiz so'zga chiqib, bayram bilan barcha To'rtko'l tumani yoshlarini tabriklab o'tdilar va yoshlarni tabriklash bilan bir qatorda o'zini kelgusidagi rejalari va takliflarini ham kiritib o'tdilar. Takliflarini o'ylab shunday xulosaga keldimki, biz yangi O'zbekistonni qurishga yetib keldik. Biz yangi O'zbekistonni qurishga shart-sharoitlarimiz va shijoatimiz ham narsamiz yetarli. Faqat biz yoshlar harakatdan to'xtamasligimiz kerak. Uchrashuvda ishtirok etgan yoshlar tomonidan bir qancha ahamiyatli takliflar bildirildi. Yakunda esa iqtidorli, ijodkor, tadbirkor yoshlarga eng yaxshi sovg'a kitoblar taqdim qilindi. Bugungi kunda To'rtko'l tumanida favqulodda vaziyatlarning oldini olishga katta e'tibor qaratilib, mavjud muammolar bartaraf etilmoqda. To'rtko'l tumani suv tarmoqlari korxonasi hamda favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari hamkorligida yer osti suv olgichlarida o'rganish ishlari olib borilmoqda. Bugungi kunda tumanda jami 123 ta gidratlar mavjud bo'lib, shulardan 45 tasi turli obyektlarda bo'lsa, qolgan 78 tasi tuman ko'chalarida joylashgan. Ushbu suv tarmog'iga o'rnatilgan suv nasosining aholiga suv yetkazishda hamda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar, xususan yong'inni bartaraf etishda texnik so'z bo'lishi juda muhimdir. Shunday ekan, gidrat lardagi nosozliklarni bartaraf qilish zarur paytda o'z natijasini ko'rsatadi. Butun mamlakatimiz bo'ylab jonajon yurtim obodonligiga o'z hissamni qo'shaman shiori ostidagi obodonlashtirish ishlari tobora keng miqyosda o'tkazilib kelinmoqda. Mavzuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani misolida davom ettiramiz.
Qoraqalpog'iston Respublikasi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri Sog'indiq Turmanov va Beruniy tuman hokimi Otabek Saparboyev tumandagi Boston va To'qimachi ovul fuqarolar yig'inlarida bo'lishib, jonajon yurtim obodligiga o'z hissamni qo'shaman shiori ostida amalga oshirilayotgan amaliy ishlar hamda belgilangan chora-tadbirlar bilan yaqindan tanishdilar. Shu barobarida mazkur ovullarda 2020 yil iyun-avgust oylarida amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar jadvalini ko'rib chiqdilar. Shu asosda amalga oshiriladigan ishlar mahallalar kayvonlari, nuroniylar, ovul oqsoqolining maslahatchilari, ishchi komissiyalar va jamoatchilik tuzilmalari a'zolari, keksalar maslahati guruhlari a'zolari, faollari hamda aholi vakillari bilan obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borish yuzasidan maslahatlar, tavsiyalar berdilar. Obodlik bor joyda taraqqiyot bo'ladi. Sog'lom turmush tarzi qaror topadi. Jamiyat hayotida sog'lom turmush tarzi hukmron bo'lar ekan, mamlakatning kelajagi bo'lgan yangi avlod barkamol voyaga yetadi. Har bir sohada buyuk o'zgarishlar yasaladi. Har qarich yerda sog'lom hayot nafasi ufurib turadi. Shu bois muhtaram prezidentimiz yurtimizni bog'u chamanga aylantirish, har bir mahalla, har bir xonadon hududini ko'kalamzorlashtirish, obodonlashtirish xususida deyarli har bir chiqishida xalq oldidagi uchrashuvlarida xalq bilan muloqotlarda tez-tez ta'kidlaydilar. Beruniy tumani mahallalarini obod va ko'rkam go'shalarga aylantirish bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan tumanga biriktirilgan mas'ullar ovul va mahallalarda bo'lishdi. Ular hududlarda ishchi guruhlar faoliyatini samarali tashkil etish, nuroniylar jamoatchilik kengashi a'zolari ishtirokida tashkiliy yig'ilishlar o'tkazish, ushbu yig'ilishda tuman mas'ullarini fuqarolar yig'inlariga biriktirish, ularning vazifalarini tushuntirish, seminarlar o'tkazish jadvallari hamda mahallalarda tutiladigan ishchi guruhlarning vazifa lari yuzasidan zarur tushunchalar, tavsiyalar berdilar. Mamlakatimizning barcha jabhalaridagi kabi To'rtko'l tumanida ham yoshlar oyligi doirasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Iyun oyi yoshlar oyligiga munosabat bilan O'zbekiston yoshlar ittifoqi To'rtko'l tuman kengashi hamda xalq ta'limi bo'limi hamkorligida faxriylar e'zozimiz loyihasi amalga oshirildi. Ushbu loyiha doirasida ma'rif sohasida 35 yil mehnat qilgan hozirda nafaqadagi o'qituvchi O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi Tamara Abdullayeva xonadoniga tashrif buyurildi. 16 hamda 30 sonli umumta'lim maktabi jamoasi va bir guruh faol yoshlar faxriy ustoz bilan suhbat qurdilar. O'z o'rnida nuroniy ona ham bu kutilmagan tashrifdan mamnun ekanligini aytib o'tdi. Shuningdek, yoshlarga oltinga teng maslahatlar berib, yaxshi niyat istaklarini bildirar ekan barchani 30-iyun yoshlar kuni bilan qizg'in muborakbod etdi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Dasturimiz yakunida yana shuni eslatib o'tishni joiz topdik. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling. Shaxsiy gigiyena qoidalariga hamisha amal qiling. Unutmang, ayni damda sizning sog'lig'ingiz, yaqinlaringiz va bizning ham sog'lig'imiz demak. Yana efir orqali yaxshi yangiliklar bilan uchrashguncha.